Bugun poytaxtimizdagi Yoshlar ijod saroyida o'zbek milliy liboslarining jozibasi, zamonaviy tendensiyalar va an'anaviy uslublarning o'zaro uyg'unligini namoyon etgan milliy fashion show modalar namoyishi bo'lib o'tmoqda. Ayni daqiqalarda hamkasbimiz Inobat Matyoqubova jarayonlardan xabar berishga shay bo'lib turibdi. Marhamat, Inobat, so'z sizga. Assalomu alaykum, yana bir bor Dildora. Demak, xabar berib o'tganimizdek, ayni paytda poytaxtimizdagi Yoshlar ijod saroyida milliy fashion show moda liboslari ko'rgazmasi bo'lib o'tmoqda. Eslatib o'tish lozim, tadbir O'zbekiston Yoshlar ittifoqi hamda Toshkent o'qumachilik va yengil sanoat instituti bilan hamkorlikda tashkil etildi. Tadbirni tashkil etishdan ko'zlangan maqsad bugun yoshlarimiz o'rtasida milliy liboslarimizni keng targ'ib etish va milliy urf-odat, qadriyat, an'analarimizga bo'lgan hurmatni shakllantirishdan iborat va bugun hozir guvohi bo'ldik. Bugun bir-biridan chiroyli liboslar, zamonaviylik va milliylikni o'zida mujassam etgan liboslar namoyish etilmoqda. Ahamiyatlisi, ushbu liboslar nafaqat o'zbek yoshlarini, balki xalqaro maydonda ham o'zini ixlosmandlarini topib ulgurgan. Biz tadbir tashkilotchilaridan biri Toshkent o'qumachilik va yengil sanoat instituti rektor maslahatchisi Umida Elmurodovaga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tadbir qanday bo'lyapti? Tadbir juda ham yuqori kayfiyatda o'tmoqda. Ushbu tadbirni tashkil qilishda Yoshlar ittifoqi, Yoshlar ishlari agentligi hamda Toshkent o'qumachilik va yengil sanoat instituti hamkorlikda ushbu proyektni havola qilmoqdamiz. Ushbu proyektimizda aynan institutimizda ham tahsil olayotgan, ham ijod bilan shug'ullanayotgan talabalarimizdan 8 nafarini ayni damda sahnaga olib chiqdik. Aslida ular juda ham ko'p. Bugungi tadbirda asosiy e'tiborni biz yoshlarimizni kundalik mana shu tarzda kiyadigan liboslarini, ham milliy ornamentlarni, ham zamonaviy xususiyatlarni uyg'unlashtirilgan holatdagi liboslarga, shuningdek, yoshlarimizni ko'proq davralarda kiyishiga, o'ziga xos yangi qiyofalarni, hech kimga o'xshamaydigan jihatlarni olib chiqishida aynan milliy liboslarimiz, xonatlas, adras, beqasam, zardo'zi mana shu xalqimizga xos bo'lgan, aynan qadrlanadigan jihatlar bilan uyg'unlikdagi o'ziga xos namunalarni olib kelishga harakatdamiz. Bunga mana davradagi ishtirokchilar ham o'zlarining baholarini berishlari mumkin bo'ladi. Demak, bizning institutda ayni paytda mana shu davlatimiz siyosati darajasida alohida e'tibor qaratilayotgan milliy qadriyatlar, milliy liboslar va ularni yoshlar ichida ommalashtirish jarayonlariga jiddiy qaraladi har doim. Ayniqsa so'nggi yillarda bu borada institutimizning ham o'ziga xos bu boradagi faoliyatga to'xtami, qarashlarini, yangi yo'nalishlarning ochilishida, masalan, milliy libos dizayni yo'nalishi mana ushbu yildan ish faoliyatini boshladi. 2018-yildan beri institutimiz va o'sha xalqaro arenada o'ziga xos nufuzga ega bo'lgan Xalqaro Parij moda akademiyasi bilan hamkorlikda qo'shma ta'lim dasturi ham faoliyat yuritadi. Hammasi birgalikda O'zbekistondagi faoliyatni yanada jonlantirishga asos bo'ladi. Rahmat Umida opa, chindan ham jilosi ko'zni oluvchi atlas, adreslarimiz va Buxoroning zardo'z choponlari har bir qizimizga, nafaqat o'zbek qizlariga, balki butun dunyo ayollarini ham bugun havasini keltirmoqda. Studiya bizda hozircha shular, keyingi dasturlar orqali biz yana bog'lanishga harakat qilamiz. Milliy fashion show modalar namoyishidan jonli efirda yetkazilgan ma'lumotlar